Assalomu alaykum. SMMda maqsadli auditoriya aniqlash juda muhim hisoblanadi. Qarang, savol tushyapti. SMMda maqsadli auditoriyani o'rganish nima uchun kerak degan. Hozir aynan mana shu mavzuga to'xtalayotgandim. SMMda maqsadli auditoriya aniqlash juda ham muhim. Chunki siz avtoehtiyot qismlari reklamasini ayollarga, kosmetika mahsulotlari reklamasini erkaklarga va gadjetlar reklamasini esa yoshga katta insonlarga ko'rsatganingizdan foyda bormi? Aynan mana shuning uchun ham, ya'ni reklama xarajatlaridan to'g'ri maqsadda foydalanish uchun maqsadli auditoriyani aniqlash juda ham muhim hisoblanadi. Rahmat, inshaalloh. Har doim maqsadli auditoriyani to'g'ri aniqlang.